Mana molimiz, buni bolasi 4 oylikdan o'tgan, novvoz. Hali yemadi. Buni enasi mana yotibdi sutni maza qilib. Bolasi 3-oylik. 3-bolasi 4 oylikdan o'tgan 3-bolasi. 8 litr suti bor. Endi boqishga qarab mol suti. Men o'rtacha boqib 8 litr olyapman. Bo'yi 1,30 plus. Tishlari 8 ta, yeb ichishiga ham yo'q javob. Kasali nuqsoni yo'q. Olaman degan odamga dehqonchilik. Manzil Namangan viloyat Norin tumanida. Qiziqqanlar 99lik, 95lik 388 23 88 telefon nomer. Aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 25 million, ozroq kami bor.